kengaytiramiz va yanada rivojlantiramiz. Chunki birgalikda harakat qilib, biz ko'proq yutuqlarga erishamiz. Qayd etilganidek, O'zbekiston Afg'onistonda tinchlik va barqarorlikni o'rnatishdan, mamlakatni mintaqaviy iqtisodiy jarayonlarga, shu jumladan yirik infratuzilmaviy loyihalarni amalga oshirish orqali xalqni jalb qilishdan manfaatdor. Kongressmenlar O'zbekistonning chet davlatlar fuqarolarini Afg'onistondan evakuatsiya qilishni tashkil qilishda hamda afg'on xalqiga gumanitar yordam ko'rsatishda faol ishtirokini alohida ta'kidladilar.